Bugun bizlar PUBG'dan bir akkaunt ko'rdik. Qarasa, leveli 170. Uy-oy-oy, akkauntga ichiga kirib ko'ramiz. Qani u? Qarabin ekan. Lekin mana bu akkauntga qoyil qoldim. 2 yil o'ynalgan 170 level. Mana ID'si yozib qo'yilgan. Sizlar ham bemalol ko'rishinglar mumkin. Qani kolleksiyasi ko'rib ko'ramiz. Qani nimalar bor ekan? X kostyumlari, gazetalari bor ekan. Миф lar ko'p ekan. Bolalar lekin bayroqqa o'xshayapti. Lekin почти hamma qurolga skin bor. Lednik 110. Bolalar qaranglar, hamma qurolga skinlari bor ekan. Lekin mana akkauntga qo'l qo'yaman. 170. RPlar olingan ekan. Faqat oxirlarida free pass olingan ekan. Hozir 68 ekan. Lekin qoyil qoldim. Bolalar, bunaqa akkaunt umuman ko'rmaganman. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi safar bundan ham zo'r videolar chiqaraman. Like bosing va obuna bo'lib qo'ying.